Assalomu alaykum aziz do'stlar va hurmatli obunachilar. Siz Family Holiday kanaldasiz. Family Holiday bu bizning talqinimizda oilaviy hordiq, ya'ni oila davrasida ko'rsa bo'ladigan videolarni joylashtirib boramiz. Men professional kulinar yoki professional oshpaz emasman, lekin bugungi videomiz popkorn pishirish haqida bo'ladi. Nima uchun popkorn? Buni men tushuntirib o'taman. Men popkorn tayyorlashni boshlagan paytda Jizzaxdagi o'zimiz G'allaroldagi popkornchilar buni tayyorlashni o'rgatgisi kelmagan, buning uchun haq talab qilgan, buni to'lab berishga menda imkoniyat bo'lmagan. Aksincha Toshkentdagi popkornchilar menga o'rgatdi. Shuning uchun men sizlarga beminnat va bepul tayyorlashni o'rgataman. Buning uchun bizga mana bunday Xitoyda ishlab chiqarilgan, ya'ni zavodda ishlab chiqarilgan zavodskiy popkorn apparat kerak bo'ladi. Men qo'l bola terilgan popkorn apparatdan foydalanib ko'rmaganman. O'shaning uchun mana bunday zavodda ishlab chiqarilgan popkorn apparatda tushuntirishga harakat qilaman. Bu apparatni ayni damda OLX orqali 2 million atrofida xarid qilsangiz bo'ladi. Tayyorlashga o'tamiz. Bizga kerakli narsalar mana bunday popkorn apparat. Popkorn yoki bodroq uchun mana bunday makka jo'xori, shakar va kungaboqar yog'i kerak bo'ladi. Dastlab ishni qozonda qizdirib olishdan boshlaymiz. Bunday apparatlarda 3 ta knopka bo'ladi. Bu qozonni qizdirasiz. Bu bilan motorni aylantirasiz. Bu bilan esa lampochkani yoqib qo'yasiz. Lampochka. Yana bir narsani eslatib o'taman. Popkornlar pishirganingizdan keyin pishgan popkornlar turaveradi. Siz o'sha lampochkani yoqib qo'ysangiz, siz tayyorlagan popkorningiz issiq bo'lib turadi. Sababi buni tagida isituvchi spiral joylashgan. Ana o'sha pishgan popkornlarni issiq saqlovchi spiral. Elektr qozon qizigandan so'ng unga bir choy qoshig'ida semichka yog'i solasiz yoki bunday usulda qozonni moylab olasiz. Bu Xitoy apparatda mana shu o'lchamdagi qozonga bakskadan kesib yasab olganmiz. 100 gram makka solasiz. Bu knopkani bosib motor chasini ishga tushirasiz. Bu aylantirib makkalarni bir me'yorda qizishini ta'minlaydi. Bu ishni endi boshlaganlar esdan chiqarmasin. Mana shu holatda birinchi makka jo'xori ochib chiqqandan keyin shakar solasizlar. Shakar 100 gram makkaga 60 gram yoki 70 gram shakar solinadi. Shakar olishda ham bakashkadan kesib, qo'l bola usulida 60 gram 70 gramga moslashtirib olganmiz. Birinchisi ochib chiqdi, o'shaning uchun endi shakar solamiz. Shakar solgandan so'ng qopog'ini tushirib qo'yamiz. Makkalarimiz ochilib, popkorn bodroq holatiga kelishni boshladi. Panqilab bo'lgandan keyin motorni o'chirasiz. Buni o'chirish shart emas. Qozon yoqib turaversin. Endi bunda to'kasiz. Pishirib bo'lgandan keyin bu qozonni tagini istadigan spiralni knopkasini o'chirish shart emas. Keyingi makkalarni solib o'tamiz. Bundan qozonni moylaymiz. Oldu makinesi sağ, sonra makinesi kapalı zaten buladı. Bu işte yenge boşta kadar için, böyle gibiydi de. Birinci makine hoşlandı. Son şakası oluyor burası da. Ve popkornumuz kongu dedik şeyler. Bu aparat pasıda bana bunu diye çeşitler koyuş mümkün. Bu ise açın noktaki makkeler için uzun bir yerden paske şüphe teore. Evet, patması var. Şu yürüge çöp, şu yürüden alıştığınız mümkün. At, tazalık koyuşlarınız mümkün. Açılıp pişip boşta kendinken kapağını kurtarıp koyanız.
ko'chiramiz motorni. Qozon o'doramiz. Va keyingisini pishirishga davom etamiz. Qo'y aytganimda lampochkasini olib qo'yamiz. Tayyorlagan popkornlaringiz issiq turaveradi. Mijozlarga issiq qanaqib solib beraveramiz. Ko'pchilik popkorn pishirishning siri nimada, siri bormi deb so'rashadi. Buning hech qanaqa siri yo'q. Popkornning siz xohlagandek ko'ngildagi chiqishining sababi mana bunday makkaylar. Yozgi kuni bunaqa makkaylar topish qiyin. Sababi makkaylar sal yumshoqligini yo'qotadi, sal qurib qoladi. Makkangiz yumshoq bo'lsa, isib turgan qozonga tushgandan keyin hammasi birdek ochilib, ko'ngildagidek popkorn chiqadi. Bu makkaylarni biz faqat Toshkentdan Farhat bozoridan, ayniqsa Chorsu bozoridan olib kelamiz. O'shalar bizda ko'ngildagidek popkorn chiqadi. Agar siz Telegramdan foydalansangiz, juda yaxshi bilasiz. Har xil botlarga kirsangiz, botga boshlashdan oldin savol turadi. Bu bot nima qila oladi? Bizning ham kanal nima qila oladi? Bizning kanal yolg'on gapirmasdan, korrupsiyaga qo'l urmasdan, birov haqqini yemasdan, xiyonat qilmasdan yaxshi yashash o'rgata oladi bizning kanal. Marhamat, siz hozir ayni damda ishingiz bo'lsangiz, mana bunday apparat sotib oling va popkorn pishirib o'z biznesingizni boshlang. Xayr, salomat bo'ling. Hali qiziqarli videolar oldinda. Buning uchun siz bizning kanalimizga obuna bo'lib qo'ying.